assalomu alaykum haydovchilar va bo'lajak haydovchilar yaxshimisizlar charchayapsizlarmi tuzukmisizlar uzr sal kuttirib qo'ydik sizlarni chunki mavzuyimiz katta edi slaydimizni ozgina e'tibor bilan diqqat bilan qilishga harakat qildik sifatli darslik chiqarish uchun hamma kommentariyalarni o'qidim hammaga rahmat takliflarni ham hammasini o'qidim поддержка uchun rahmat agar darslarimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa sizlar layk like bosib bizlarni padдержка qilsanglar -ki biza shunchalik mehnatni kuchaytiramiz shunchalik sifatga qaraymiz e'tibor beramiz chunki qilayotgan mehnatimizni kimdir qadrlayapti kimdir uh, naa qiyapti uni unga baho beryatti shuni hisobiga bizaga ham bu поддержка bo'ladi shuning uchun sizlardan agar qo'linglardan kelsa misol uchun bizadan misol uchun bizani darsimiz sizga yoqayotgan bo'lsa o'zingiz bahongizni bering taklif va fikrlaringizni ayting bo'lmasa darsimizni boshladik yo'l belgilarini boshlagandik esinglarda bo'lsa o'rtada bir chorrahaga ge chalg'ib ketdik ну kerak edi bizlar sizlar bilan ogohlantiruvchi belgilarni o'tdik imtiyozli belgilarni o'tdik hozirgi kunda ogohlantiruvchi belgilarim eng ko'p ko'rilgan videoim ikki ming to'rt yuztadan oshdi уже ko'rilish bo'yicha у belgilarga bari qiziqarli lekin qolgan mavzularni ham e'tibordan qoldirmaysizlar degandi bugungi asosiy e'tiborimizni taqiqlovchi belgilarga qaratamiz taqiqlovchi belgilarni juda yaxshilab o'rganishimiz kerak chunki bu yerda juda katta ma'no bor juda katta nima deydi belgilar komandasi yana ko'chada ham ko'p ko'riladi shuni hisobiga taqiqlovchi belgilarni yaxshilab o'rganishimiz kerak asosiy jarimalar ham shu taqiqlovchi belgilardan solinadi keyingisi bugungi mavzuyimiz taqillovchi belgilar endi bu uchinchi komanda bo'lgani uchun hammasini boshi uchinchi raqamdan boshlanadi hozir unisini ko'ramiz taqillovchi belgilar dumaloq bo'ladi qizil xoshyali orqa foni oq va qora tasvirlarda keltirilgan bo'ladi mana bu uni tuzilishi hammasi dumaloq bo'ladi eng qizig'i shu mana mana bu taqlovchi ta belgilarni hammasi jamisi 36 ta bo'lar ekan o'ttiz oltitasini hozir kirib bittadan tanishib chiqamiz bo'lmasa bo'lmaydi sal darsimiz katta bo'lib ketishi mumkin bo'lib bo'lib eshitasizmi Qana qilib ko'rasiz sekin sekin o'rganib olasiz ho'p lekin boyagi qonuniyatga boyagi qoidaga mana mana shu belgilar bo'ysunmaydi bularni orqa foni oq emas yoki qizil xoshyasi yo'q yoki qanaqadir boshqacha o'zgacha belgilar bo'lishi mumkin lekin bular shunda ham qolganlariga o'xshamasa ham taqiqlovchi belgilar sirasiga kiradi komandasiga kiradi ho'p birinchi o'rinda bilib olishimiz kerak bo'lgan narsa belgilarning ta'sir ta'sir yo'nalishi deylik yoki ta'sir doirasi deylik chunki darsda ham ko'p o'quvchilar chalg'iydi ko'p o'quvchilar o'ylaydi belgi oldiga ta'sir qiladi yo'q belgi o'rnatilgan joydan keyin ta'sir qiladi mana misol uchun o'zbekistonda bilasizlar o'ng taraflama harakatlanish qabul qilingan bu mana tasmalarning oqim yo'nalishi mana man, belgini, mana man, man, işte, Belgiden, bu belgini mana bu yerdan kelayotgan mashina ko'radi mana mana shu yerdan ko'rishni boshlaydi yashil hududdada belgidan o'tgandan keyin bu belgining ta'sir oralig'iga kiradi yoki ta'sir yo'nalishiga kiradi shuni ham ko'pchilik bilmaydi ya'ni belgi oldiga ishlaydi orqasiga o'tib xohlagan ishni qilsa bo'ladi deb o'ylashadi yo'q unaqa emas belgi orqasiga ta'sir qiladi tushunarli qoqilgan joydan o'rnatilgan joydan ketdik hop taqiqlovchi belgilar yo'l harakati harakatiga ayrim taqiqlar muayyan cheklovlar kiritadi yoki ularni bekor qiladi ya'ni nima demoqchiman belgilar bilgi, taqiqlovchi belgilarni uchta işte vazifasi bor ekan mana mana shu yerdan ko'rsa bo'ladi ya'ni taqiqlar kiritadi mana mana bu belgi hozir hammaga harakatlanishni taqiqlayapti deb hisoblaylik hozircha o'tamiz nimaligini mana belgi mana bu yerda mana bu ko'chaga keyingi harakat yo'q bu yerda keyingi harakat mavjud lekin bu yerda cheklov bor ya'ni qirqdan tez yurma degan cheklov bor bu yerda taqiqlov keyin oxirgisi ularni bekor qiladi qarang o'zi taqiqlab o'zi bekor qiladigan belgi ham shu taqiqlovchida o'zi taqiqladi o'zi cheklov kiritdi va o'zi bekor qildi tushunarli shunaqa xususiyatlari bor uchtagina vazifasi bor taqiqlov cheklov va ularni bekor qiladi bunisi uncha no, kerak emas у keraklilari belgilarni o'zini yaxshilab o'rganib olsanglar bo'ldi man belgini nomini ham nomi qiziq lekin mohiyati undan ham qiziq misol uchun man darsda ko'p aytaman o'quvchilarga yozib manlar chizolmalar shunchaki belgini nomini yaxshilab eslab qolib uni uni mohiyatini o'rganish kerak mohiyatiga e'tibor berasizlar mana ketdik birinchi belgimiz 3 uchu bir uchinchi komanda uchinchi komandani birinchi vakili kirish taqiqlangan barcha transport vositalarning kirishi taqiqlanishini bildiradi ya'ni o'sha ko'chada mashhur va ma'lum hammaga biladigan kirpich belgi degani mana mana shu bo'ladi g'ishtga ok o'xshagani uchun kirpich deydi ho'p bu belgi mana shu ko'chaga kirish mumkin bildiradi mana mana bu yerda keldik xolasangiz chapga yuring xohlasangiz o'nga yuring xohlasangiz qayrib bo'ling lekin to'g'riga kirmang nimaga chunki bu belgiga kirish mumkin emas deb qo'yibdi mana mana shu ko'chaga ta'sir qiladi bu belgi asosan bir tomonlama yo'lning oxiriga qo'yiladi ya'ni hamma u yoqdan chiqib keladi lekin biza u yoqqa olmaymiz tushunarli agar bir tomonlama yo'lga harakatlanadigan bo'lsak mana ma bu belgi bir tomonlama yo'l harakatlanadigan bo'lsak biza nima deydi oqimga qarshi bo'lib qolamiz strechniy qarama qarshi harakatlanamiz mana ko'cha bu ko'chalarda harakatlanish yo'nalishi shunday strelka bo'ylab moshinalarni oqimi harakatlanadi endi lekin belgi qo'yib bu ko'chani bir tomonlama qilsak mana qarama qarshi bo'lmaydi va bu ham bu tarafga qarab yo'naladi endi uçun, ke mana bu tarafdan kirib kelmasligi uchun mana mana shu taqiqlovchi belgi bizga yordamga keladi mana oqimni bir tomonlama yo'naltirish ko'chani mana ikkita ko'cha chorrahalarni orasi bir tomonlama yo'l hamma kira oladi lekin bu tarafdan hech kim kirmasligi uchun taqiqlovchi belgi o'rnatilishi kerak tushunarli bu juda oson belgilar yaxshilab diqqat bilan qarasanglar o'zi tushunib olamiz keyingisi hop bu benzin ya'ni yondosh hududlarda <laughs> yoki benzin zapravkalarda bir tomonlama harakatni tashkil qilish uchun ham qo'llaniladi ya'ni bu yerda nima deyapti ya'ni mana qarang hamma mana bu yoqdan kirib bu yoqdan chiqib ketadi lekin bu yedn hech kim kirolmaydi nimaga chunki mana bu uch u bir taqiqlangan belgi turibdi kirish taqiqlangan tushunarli endi bu zapravkada ham ya'ni yoqilg'i quyish shahxobchasida ham bir tomonlama tashkil qilingan faqat mana ma bu yerdan kiradi chiqadi bu yerdan kelgan odam ham borib bu yoqdan kirib Çunali, yani Ve, gen, gen, bu yoq'dan chiqib ketaveradi tushunarli shunaqa xususiyati ham bor va yo'nalishli transport vositalari uchun ajratiladigan tasmaga ham o'rnatiladi bu belgida bitta odam kirishi mumkin yo'nalishli transport vositasi ana o'sha mana mana shu tasmadan yurishi mumkin qolgan hech kim bu tasmadan harakatlana olmaydi buni hali yana ko'ramiz chunki mana bu mana bu belgini o'tganimizda ko'ramiz bu belgini ko'rganimizda bu chiziqni ko'rganimizda baribir bu narsalarni bitta bitta baribir ko'rib chiqamiz <coughs> keyingisi uchu ikki ya'ni uchinchi komanda ikkinchi tartib raqami ikkinchi harakatlanish taqiqlangan barcha transport vositalarining harakatlanishini bildiradi ya'ni bu belgida odam tashiydigan yuk tashiydigan hamma moshina bormi hamma transport vositasi harakatlanishi taqiqlanadi tushunarli bu даже bu belgida velosiped ham kira olmaydi ot aravaa ham kira olmaydi tushunarli shuning <coughs> uchun bu joyga kirish mumkin harakatlanish mumkin emas tushunarli barcha transport vositalariga mana ko'chani ikkita tarafiga qo'yiladi <coughs> kim bo'lishidan qat'iy nazar bu yerga harakatlanish taqilanadi piyoda yuraveradi piyodalar faqatgina o'sha transport vositalari ikkita tarafidan ham taqiqlaydi <coughs> keyingisi uchuvuch uç, mexanik transport vositalari harakatlanish taqiqlanadi endi mana kurup, mana shu yerda bitta eslatma beraman sizlar rasmini ko'rib eslab qolmanglar ko'pchilik mana mana shu belgini rasmini ko'radida yengil avtomobil mumkin emas ekan deb o'ylaydi yo'q yengil avtomobil emas bu yerda jamiki motori bor narsalar mexanik transport deganda ya'ni motori bor narsalarni harakatlanishi mumkin emas siz iloji bo'lsa belgini nomiga e'tibor bering belgini ko'rinishini eslab qoling chunki nomidan buni mohiyatini chiqarsa bo'ladi bu belgi mexanik transport vositalari harakatlanishiga taqiqlanadi ya'ni motori bor narsalar shu ko'chaga kiraolmaydi faqatgina mopeddan tashqari mopedni motori bor lekin u mexanik hisoblanmaydi tushunarli veli ot aravalarga bu belgini ahamiyati yo'q chunki ularda motor yo'q ko'chani ikkita tarafiga qo'yiladi jamiki motorli narsalar bu ko'chaga harakatlanishi taqiqlanadi ho'p keyingisi lekin mana veli o'tib ketaveradi bu ko'chaga chunki velini motori yo'q ot arava ham xuddi shunaqa pchana ham shunaqa uchu to'rt yuk avtomobillarning harakatlanishi taqiqlangan endi bu belgida mana bu tagida yozib qo'ygan traktorlar va o'zi yurar uskunalarga ham taqiqlaydi faqat bu belgini ko'rinishi ikki xil bo'ladi mana bunaqa tonnasi yozilmagan tonnasi yozilgan buni bitta ma'nosi bor agar belgida tonnasi yozilmagan bo'lsa tonnada tonnasi yozilmagan bo'lsa uch yarim tonnadan tepasini taqiqlaydi ruxsat etilgan to'la vaznini uch yarim tonnadan tepasini taqiqlaydi agar tonnasi yozilgan bo'lsa ruxsat etilgan tonna o'sha uh, tonnadan tepasini harakatlanishini taqiqlaydi mana ko'rib chiqamiz mana tonnasi yozilmagan demak mana shu ko'chaga uch yarim tonnadan og'ir bo'lgan yuk avtomobillari yurolmaydi asosan shahar ichiga qo'yiladi asfaltni uh, asfaltni sifatiga qarab qo'yiladigan joylari yan ham bor ya'ni qoplamani buzib yubormaslik uchun qoplamaga e'tibor berish uchun ham bu belgilar o'rnatiladi chunki yuk avtomobillar bilasizlar asosiy qoplamaga zarar keltiradigan transport vositalari bo'ladi shuning uchun mana tonnasi sakkiz tonnadan tepasi yozilganmi bo'ldi mana bua hammasi sakkiz tonnadan ortiq bo'lgani uchun bu ko'chaga kirolmaydi traktor bilan mana oz bu o'zi yurar uskuna sakkiz tonnadan ortiq bo'lmasa ham bu ko'chaga harakatlanishi taqiqlanadi tushunarli keyingisi mana ko'chani ikkita tarafiga qo'yiladi uch yarim tonnadan og'ir bo'lgan yuk avtomobillariga bu ko'chadan harakatlanish taqiqlanadi ko'chani ikkita tarafiga qo'yilgan lekin ko'rayotgan bo'lsanglar ho'p lekin bu belgida bortlariga qiyoq chiziq chizilgan mana tepasida tar yozilgan bortlariga qiyoq chiziq chizilgan va odamlarni tashishga tashish uchun mo'ljallangan yuk avtomobillariga bu belgida harakatlansa bo'ladi bortiga qiyoq chiziq chizilgan bular maxsus transport bo'ladi ya'ni ani rayga suv soz o'shanaqa mashinalar bekorchilikda emas ish uchun kiradi ularga mumkin i odamlarni tashiyotgan yuk avtomobili ham kira oladi keyingisi mototsikllar harakatlanishi taqiqlanadi mototsikllarga shu ko'chadan o'tish mumkin emas endi belgini qo'yishdan maqsad shovqin ko'tarmaslik ya'ni bu mototsikl bilasizlar sho shovqin chiqaradi shuni hisobiga shu yerda tinchlikni saqlash uchun shaharlarga qo'yiladi ko'pincha uh, odamlar ko'p yashaydigan joylarda qo'yiladi va shu yerdan mototsikllarni harakatlanishi taqiqlanadi shu ko'chadan mana yani, barcha mototsikllar bu belgi ham ko'chani ikkita tarafiga qo'yiladi va mototsikllarni harakatlanishini taqiqlaydi keyingisi traktorlarni harakatlanish taqiqlanadi traktorlarni harakatlanish taqlanadi lekin bu yerda tarifida yozilgan o'zi yurar uskunalar mana leke, mana nası, bu traktor yuradı. lekin mana bu mashina bilan mana buisi o'zi yurar uskuna bu o'zi ishlaydi o'zi ish bajaradi lekin yurgani uchun o'zi yurar deb nomlangan tushunarli bu ham mana shunaqa o'zi ish qiladi lekin yurgani uchun o'zi yurar uskuna hisoblanadi traktor yuradi lekin o'zi ish bajara olmaydi. u orqasiga qandaydir mashina ilib agregat holatiga kelish kerak shuni hisobiga traktor va o'zi yurar moslama harakatlanishi taqiqlanadi tozalikni saqlash uchun shovqinni saqlash uchun shaharga o'sha shahar ko'rkiga ko'rk qo'shmasliki kork, uchun o'sha traktorlarni harakatlanishi taqiqlanadi asosan shahar ichiga qo'yiladi bu belgi qo'yilgan joyda qayerga qo'yilishini qizig'i yo'q bizaga qo'yildimi o'sha talabni bajarishimiz kerak bo'ldi mana shu ko'chaga qo'yildimi hech qanaqa asosi yo'qmi bo'ldi bu yerga biza olmaymiz mana traktorlar kira olmaydi endi sizlar emas traktorchilar kira olmaydi Kengisi tirkama bilan harakatlanish taqiqlangan ya'ni yuk avtomobillar va traktorlar barcha turdagi tirkamalar bilan harakatlanishi shuningdek mexanik transport vositalarini shatakka olish taqiqlanadi ya'ni qaranglar yuk avtomobili bilan traktorlarni luboy tirkamani ilib olsa ham bu ko'chadan o'tmaydi tirkama bu o'zimizni jaydar tilda prisep sizlar persep deb o'rgangansizlar uni tirkama deyiladi mana mana shu ko'chaga kira olmaydi. endi qarang mana mana kamaz o'tib ketyapti tirkamaz bilan kira olmaydi bu ko'chaga mana bu ham kira olmaydi lekin yengil avtomobil tirkamasi bilan kira oladi chunki bu ko'cha tor kirsa tiqilib qolish ehtimoli katta shuning uchun tirkama bilan harakatlanish mumkin lekin yengil avtomobil unaqa uzun bo'lmaydi tirkamasi bilan shuning uchun unga mumkin lekin shatakka olish mumkin emas tushunarli chunki bu ham juda uzun moshina bo'ladi shatakka olish mumkin emas bu ko'chada shatakka olingan transvositalarni harakatlanishi taqiqlanadi ho'p keyingisi mana mana bu shatakka olgani uchun b ga yura olmaydi faqat a ga ketishi kerak <coughs> mana mana shulardan hammasi o'sha x qo'yilganlari kira olmaydi chunki hammasida ko'ryapsizlar tirkamasi bor va oxirgisi shatakka olgan lekin yengil avtomobil kiraolmaydi va yuk avtomobili o'zi ham kira olmaydi faqat tirkamasi bo'lsa kira olmaydi keyingisi ot aravalarning harakatlanishi taqiqlangan nomida ot arava lekin qaranglar le, kommentariyasida qancha odamga taqiqlangan shuni hisobiga ham kommentariyasini yaxshilab o'qish kerak belgini tarifini ot arava chana otliqlar yuk ortilgan hayvonlarni harakatlanishi shuningdek chorvani chorva poda haydab o'tish taqiqlanadi ya'ni bu ko'chadan ot aravalar yurolmaydi otliqlar yurolmaydi otni minib o'tish mumkin emas otga yuk ortilgan bo'lsa mumkin emas va podalarni haydab o'tish mumkin emas tushunarli <coughs> keyingisi velosipedda harakatlanish taqiqlangan velosipedda va mopedda harakatlanish taqiqlanadi qaranglar mapedni boya mexanik transport vositasiga kirgizmadik mototsikl bu mexanik transport vositasi endi bugun buni ham <coughs> bunga ham qoidalar kiritish uchun mopedni velosipedga tenglashtirishgan va moped bilan velosipedga bir xil qoida ishlaydi velosipedchi yura olmaydigan yani, joydan mopedchi ham harakatlana olmaydi tushunarli mana uh, mana bu ko'prik hozir odamlar uchun velosipedchi uchib o'tmasligi uchun bu belgi qo'yilgan va bu yerdan velosipedchi velosipedni minib o'ta olmaydi lekin tushib yetaklab ketsa bo'ladi tushunarli hop mana oke, kende, gelde, şun, chun, Kengisi, yani yed, mana bu aka parosa tarqatilayotganda uxlab qolganlar shuning uchun bularda ozgina kam keyingisi piyodalar harakatlanishi taqiqlanadi ya'ni piyoda yurib o'ta olmaydi mana bu yerdan mana harakatlanish mumkin emas mana shu ko'chadan mana mana bu yerdan ham piyoda harakatlanish mumkin emas chunki bu qayrilib joyi mana shunaqa joyi piyodalar harakatlanishi a shu joyda qanaqadir yo piyodalar o'tish joyi bor yoki yer osti o'tish joyi bor tushunarli yoki yer usti keyingisi vazn cheklangan haqiqiy umumiy vazn vazni belgida ko'rsatilgandan ortiq bo'lgan transport vositalarining shuningdek transport vosita tarkiblarini harakatlanishi taqiqlanadi ya'ni qaranglar bizada yo'l harakatida ikkita vazn bor ruxsat etilgan to'la vazn bor и haqiqiy vazn bor buni atamada ko'rganmiz ruxsat etilgan to'la vaznda transport vositasini maslahatlangan vazni yuk vazni va yo'lovchilarni vazni hisobga olinadi uni korxona tomonidan belgilab beradi <coughs> haqiqiy vaznni ham xuddi shu narsalar inobatga olingan bo'ladi endi agar moshinangizdagi o'sha vazni ko'rsatilgan belgidan taroziga chiqqaningizda ko'rsatilgan belgidan ortiq bo'lsa sizga harakatlanish mumkin emas bu asosan inshootlar ustiga quriladi qo'yiladi bu belgi ko'priklarga ya'ni mana bu ko'prik hozir yetti tonnadan ko'p yuk olmaydi mana mana bu yuk avtomobili haqiqiy vazni besh tonna Oh. mana haqiqiy umumiy vazni besh tonna ya'ni yo'lovchilari taroziga chiqsa khul, xullas besh tonna bu ko'chadan o'ta oladi mana bu ko'prikdan o'ta oladi hop endi qarang haqiqiy vazni moshinani vazni besh tonna vazni besh tonna yukiniki ikki tonna demak qo'shsa yetti tonna bo'ladi demak bu hozir ko'prikdan o'ta oladi lekin mana bu transport tozasi Uh, umumiy vazni besh tonna moshinaniki ustidagi yuki ikki tonna shuning uchun bu nima qiladi uh, ikki tonnadan ko'p yetti tonnadan ortib ketib bu ko'prikdan o'tishi mumkin emas tushunarli harakatlanishi mumkin emas hop uch o'n o'qqa tushadigan og'irlik cheklangan har qanday o'qiga tushadigan haqiqiy og'irlik belgida ko'rsatilgandan ortiq bo'lgan transport vositalarini harakatlanishni taqiqlaydi endi bu bo’yligini qo'yishdan maqsad asosiy maqsad qoplamani asrash ya'ni bilasizlar qoplamalar issiqda ya'ni o'sha şey, yuk avtomobillari g'ildiragiga katta küçük kuch tushgani uchun qoplamada qanaqadir izlar paydo bo'lib qoladi shuni hisobiga shu belgi o'rnatiladi endi bunda faqat o'qqa qanaqa og'irlik tushishini hisob kitobini bilib olishimiz kerak xo'p qarang birinchi yuk avtomobilida o'qlar soni ikkita ekan qayerdan bildim yonidan qarasam ikkita g'ildirak ko'rinyapti mana bu yuk avtomobilda o'qlar yoniga yonidan qarasam uchta o'q ok bor uchta o'q ok bor demak bunda uch uç, e, uchta g'ildirak bor demak bunda uchta o'q ok bor tushunarli ikki o'qlida bo'linish shunday bo'ladi umumiy vazni mana to'qqiz tonna ekan orqasiga uchdan ikki oldiga uchdan biri demak orqa o'qqa olti tonna oldi o'qqa uch tonna bosim beryapti ya'ni buni odam misolida tushuntiramiz bitta odam yuz kilo bo'lsa ikkita oyog'iga ellik kilodan tushadi bunda ham xuddi shunaqa faqat teng bo'linmaydi a lekin uch o'qlida teng bo'linadi va har bir o'qiga uch tonnadan tushadi yengil avtomobilda bir tonna bo'ladigan bo'lsa nol besh nol beshdan tushadi mana bu juda oson tushunarli Shuna qilib hisoblab olasizlar endi bu o'qqa tushadigan og'irlik haqiqiy har qanday tushadigan ya'ni taroziga chiqqanda nechta tonna bo'ladi o'shani teng bo'lib olasiz. o'sha hisob kitobiga qarab bo'lasiz keyingisi mana hozir mana belgiga mana bu yuk avtomobili kiraolmaydi bular kira olmaydi chunki bunda 5 tonna ko'rsatilgan mana bunda 6 tonna shunin uchun yo'q qolganlar hammasi 5 tonnadan kichkina mana qarang haqiqiy vazni yigirmao' to'rt tonnadan ton, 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 oshmasin deyapti o'qqa tushadigan kuchi yetti tonnadan oshmasin deyapti bu belgilar o'n u nol noldan yigirma ikkiyu nol nolgacha ishlaydi bu nima degani ya'ni kunduzi issiqda ishlamaydi bu, bu belgilar nimaga chunki issiqda agar hozir shu transport vositalari yursa asfaltda qanaqadir izlar paydo e, bo'ladi и bu yerda mana gradus gradus ham o'ynalgan agar mabodo kechqurun ham yigirma sakkiz gradusdan ko'p bo'ladigan bo'lsa unda bu belgi ishlashni davom etadi tushunarli shu narsani hisobga olasizlar keyingisi uchu o'n uch cheklangan balandlik gabarit balandligi yuk bilan yoki yuksiz belgida ko'rsatilgandan ortiq bo'lgan transpot vositalari harakatlanishi taqiqlanadi ya'ni bu nima deyapti uch yarim metrda qanaqadir to'siq bor agar siz yukingiz bilanmi yuksizmi uch yarim metrdan ortiq bo'lsa metringiz balandligingiz uch yarim metrdan ortiq bo'lsa bo'ldi u ko'chaga bormayg chunki tiqilib qolasiz tegib qolasiz shuning uchun haydovchi yuk avtomobili haydovchisi transport vositasini balandligini bilishi kerak agar yuk ortsa yukini balandligini bilish kerak agar yuk ortmasa transport vositasi o'zini balandligini bilish kerak belgiga qarab inshootlarning tagidan o'tishi mumkinmi yo'qmi mu? o'zi shunchaki hisoblab chiqib o'tib ketaveradi tushunarli yaqinda ko'rgan bo'lsanglar yaqinda emas ancha bo'ldi tuneldan o'tayotganda ekskavator ortib ketayotgan shalanda tiqilib qoldi nimaga u hisobga olmagan o'sha ekskavatorni balandliginida i oxiri tunelga tiqilib qoldi bu juda yomon narsa juda yomon holat hop mana bu belgi haydovchilarga muammo keltirmasligi uchun uch e, yuz metr oldin iloji bo'lsa o'sha joyni aylanib ketish joyi bo'ladigan joydan oldin ogohlantirib ketadi va o'shayerdan nima deydi o'sha joyga siz sig'masangiz boshqa yo'nalishdan aylanib o'tish harakatini qiling degan ma'noda keyingisi cheklangan kenglik gabarit kengligi yuki bilan yoki yuksiz belgida ko'rsatilgandan ortiq bo'lgan transport vositlar harakatlanishni taqiqlaydi xullas endi buyog'i qalinlikka ko'rsatyapti boya balandlikni o'rgandik endi maksimal kenglik ya'ni bu ko'prikni hozir orasi uchu uch uç metr ekan sizni moshingiz uch uch metrdan ortiq bo'ladigan bo'lsa sizga bu ko'prikni tagidan o'tish taqiqlanadi и e siz boshqa yo'nalish bo'yicha harakatni davom ettirishingiz kerak mana mana bu rasm juda tushunarli qarang tunelni balandligi uch yarim metr ekan maksimal kengligi ikkiyu yetti bo'ldi agar shu qiymatga moshina shu qiymatda moshinangiz uzun yoki baland bo'lsa qalin bo'lsa bo'ldi siz demak bu buedan o'ta olmaysiz Kengisi cheklangan uzunlik endi bu belgi yo'lni tor qismlarga qo'yiladi ya'ni uzunligi o'sha tagidagi belgini tagidagi e nomerda metrdan ortiq bo'lsa yurishi mumkin emas ya'ni hozir qaranglar mana bu ko'cha tor mana ma bu o'n metrdan uzun ko'rayotgan bo'lsangiz u chiziqni bosdi qoidani buzdi Tushunali? U shuni hisobga olib belgi qo'yishganda bu bepaoz shunda ham kirib ketdi I bu tirkamasi bilan ham hisoblaysiz mashinani o'zi agar tirkamangiz bo'lsa tirkamani ham hisobga olasiz tushunali? shuning uchun 315 o'n besh cheklangan uzunlik hop mana uch yuz metrdan keyin o'n metrdan ortiq bo'lgan bol yani yuk avtomobil e, transfer vositalari harakatlanishi taqilanadi bu faqat yuk avtomobil emas yengil avtomobil ham yani bo'lishi mumkin farqi yo'q siz de yengil avtomobil bilan yengil avtomobilda ketyapsiz tirkamangiz bilan agar o'n metrdan ortiq bo'ladigan bo'lsangiz mumkin emas endi o'n metr bo'lmasligi mumkin to'g'ri unaqa uzun bo'lmasligi mumkin lekin belgidagi metr o'zgarishi mumkinmi olti metr bo'lishi mumkin shunda sizga harakatlanish mumkin bo'lmaydi lekin bu qiymat ko'proq yuk avtomobillariga to'g'ri keladi shuning uchun yuk avtomobilini rasmini chizishgan keyingisi hop bu belgilar hammasi ancha oldin qo'yiladi mana qo'shimcha axborot belgisi bilan ya'ni obyektgacha masofa yetti ikki bir uch yuz metrdan keyin shu joylar keladi shu obyektlar keladi agar shu obyekt shu cheklovlar senga um, to'g'ri kelsa yoki shu cheklovlardan haqiqatdan og'ir bo'lsan boshqa yo'nalish qidir degan ma'noda sizni oldinroq nima qiladi ogohlantiradi kelib tiqilib qolganingizdan ko'ra endi eng kam oraliq belgida ko'rsatilgandan kam bo'ylama oraliq masofada harakatlanish taqiqlanadi ya'ni bu belgilar qanaqadir inshootlar ustiga qo'yiladi ya'ni bu belgida hozir bu belgida oldindagi moshinangiz bilan yetmish metrdan kam bo'lmasin deyapti yetmish metrni qanaqa qilib o'lchayman deganda mana bu moshinani ko'prikdan o'tib olishini kutib turasiz bu ko'prikda bitta moshina o'tishi uchun mana shunaqa belgi qo'yilgan o'sha moshina ko'prikdan o'tib oldimi siz harakatlanib ketavering yetmish ellik bo'lishi mumkin yigirma bo'lishi mumkin shuni hisobini olib belgi qilinadi man aytgandim agar esinglarda bo'lsa belgilarning ichidagi qiymatlar sonlar qiyosiy u yerdagi sonlar o'zgarishi mumkin o'sha joyi o'zida talabiga qarab keyingisi uchu o'n yetti bir bojxona qarang uchu o'n yetti bir уже uchinchi son qo'shildi demak uchu o'n yetti ikki ham borda shuni hisobiga olasiz nimaga bir soni qo'shildi buni manimcha birinchi darsda aytgandim bojxona nazorati punkti oldida to'xtamasdan o'tib ketish taqiqlanadi ya'ni bu yerda mana bojxona deb yozilgan и e, kus shunaqa yozilgan endi bu yerda nimaga ikkita yozuv birinchi o'rinda belgini tushunib olaylik bu davlatning rasmiy tilida va ingliz tilida yoziladi shuning uchun mana bu yerda bojxona mana bu yerda tamojniy bu ruscha bo'lgani uchun ruschalab yozilgan ruscha rasm bo'lgani uchun endi yo'l harakati qoidalarida uch yuz o'ttiz yettita belgi bor uch yuz o'ttiz yettita belgidan ikkitasini ko'rganda to'xtash shart bittasi mana mana shu uch o'n yetti bir bojxona belgisi bo'lsa ikkinchisi sakkiz qirrali ikkiyu besh ikkiyu to'rt to'xtamasdan harakatlanish taqiqlanadi belgisi bo'ladi shuni hisobiga bu yerda to'xtab keyin harakatni davom ettirasiz uzr ikkiu besh ekan to'xtamasdan <ici> harakatlanish <aniously> taqiqlanadi belgisini tartib raqami tushunarli shu ikkitasini ko'rganinizda to'xtaysiz va bojxona nazoratchilari sizni tekshirib boshqa qilib keyin boshqa davlat chegarasiga bilasizlar bojxona tаможняdan o'tgandan keyin boshqa davlat chegarasiga o'tasiz ho'p uch o'n yetti ikki xavf xatar yo'l transport hodisasi avariya yong'in yoki boshqa xavf xatar va xavf xatar vaziyatlar tufayli istisnosiz barcha trans vositalar bundan keyingi harakatlanish taqiqlanadi ya'ni bu yerda qanaqadir katta muammo bo'lsa bu belgidan yog'ida katta muammo bo'lsa shu belgi qo'yiladi va u yerga hech kim kira olmaydi istisnosiz harakatlanish taqiqlanadi ya'ni uyingiz bormi joyingiz bormi farqi yo'q misol uchun vulqon portlab ketdi yoki katta qanaqadir sel keldi yoki qanaqadir katta talofat bo'ldi shuni hisobiga bu belgi qo'yiladi faqat o'sha yerda ish olib borayotgan maxsus transvositalar kirishi mumkin boshqa hech kimga bu joyda kirish mumkin emas bu ham xuddi shunaqa davlatning rasmiy tilida va ingliz tilida yoziladi ho'p keyingisi uch o'n yetti uch ho'p endi keyingisi nazorat joyi transport vositalarini tekshirib o'tkazilishi majburiy bo'lgan vaqtincha yoki doimiy nazorat punktlarida o'rnatiladi bu yangi belgi ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi maydan qo'shildi oldin bu belgi yo'q edi ya'ni nazorat punkti ya, karantin zonalarini oldidan yoki harbiy zonalarni oldidan qo'yilib nazorat qilinadi agar o'tishga ruxsat bo'lsa sizga o'tasiz bo'lmasa qaytib ketasiz mana mana bunaqa bo'lishi mumkin vaqtinchalik ham bo'lishi mumkin tushunarli ushbu yo'l belgisi ikkiyu besh yo'l belgisi bilan birga o'rnatilishi mumkin ya'ni yoniga qo'ysa siz o'sha yerda to'xtamasdan harakatlanishingiz taqiqlanadi bu yerda har doim nazorat olib boriladi tekshiruvdan o'tasiz keyingisi uch o'n sakkiz bir ho'p demak uch o'n sakkiz ikki ham bo'lishi mumkin ekan chunki bir bormi demak ikki aniq bo'ladi o'ngga burilish taqiqlanadi ya'ni mana bu belgi любой transport vositasiga o'ngga burilishni taqiqlaydi любойga faqat yo'nalishli transport vositalaridan tashqari degan joyi bor Uh, o'nga bu belgidan o'tganingizdan keyin bu belgini mohiyati mana mana bu ko'chadan o'tganingizdan keyin keyingisiga mumkin o'sha kesishmaga ta'sir qiladi buni hali oxirida yana ko'rib chiqamiz bittalab keyingisi uch o'n sakkiz ikki chapga burilish taqilanadi mana mana bu chorag'idan chapga burilish taqillanadi nimaga chunki qaranglar chapga burilsangiz bir tomonlama yo'lga tushib qolar ekansiz mana bu kirpichdan bilsa bo'ladi bu yerdan to'g'riga o'ngga va qayrilib olish ham mumkin tushunarli bu belgilarni yana bir hali tushuntiraman kengisi ho'p mana qarang bu belgi qarama qarshi tomonni aniqlash uchun ham xizmat qiladi bu belgi birinchi kesishmadan keyin o'z kuchini yo'qotadi o'rtadagi ajratish uchun mintaqadan o'tganingizdan keyin mana mana qizil zonaga ta'sir qiladi bu belgi undan keyingi chapga harakatlanishingiz mumkin bu yerdan qayrilib olishingiz ham mumkin o'nga ham ketishingiz mumkin to'rtga ham ketishingiz mumkin keyingisi qayrilib olish alandi chorrahada chorrahada ya'ni kengligi kichkina bo'lgan choraqlarda qo'yiladi bu yerdan qayrilib olish mumkin emas tushunarli lekin bu joydan chapga burilish mumkin to'g'riga o'ngga ketish mumkin faqat mana mana shu ish mumkin emas bunda faqat mana shu ish emas demak qayrilib olish mumkin tushunarli ho'p keyingisi quvib o'tish taqiqlangan endi hozir bu belgiga o'tishdan oldin bitta atamaga murojaat qilamiz chunki quvib o'tish bilan o'zib ketishni bitta eslab olishimiz kerak qarang quvib o'tish bir yoki bir nechta transport vositalarini qarama qarshi yo'nalishda harakatlanish uchun mo'ljallangan tasmaga chiqib so'ngra ilgari egallagan qatorga qaytib o'tish bilan bog'liq bol, bo'lgan o'zib ketish ya'ni qarang mana bu yuk yengil avtomobil oldinda ketayotgan sekin qizil ko'kdan o'tib ketish uchun qarama qarshiga chiqib oldiga qaytdi demak bu quvib o'tish chunki qarama qarshiga chiqdi mana bu yerda ham xuddi shunaqa holat mana bu yengil avtomobil mana bu mikroavtobusdan o'tish uchun o'tish uchun tezroq yurib mana bundan farqi ikkinchi tasmaga o'tdi qarama qarshiga chiqmadi demak bu o'zib ketdi shuni hisobiga bu quvib o'tish bu o'zib ketish eslab qoling quvib o'tish qarama qarshi yo'nalishga chiqsa hisoblanadi bo'lmasa u quvib o'tish emas o'zib ketish bo'lib qoladi hop soatiga qirq kilometrdan kam tezlikda harakatlanayotgan yakka transport vositasidan boshqa transport vositalarini quvib o'tishni taqiqlanishini bildiradi endi qarang bu yerda ham bitta adashmovchilik bo'ladi ya'ni rasmga qarab xulosa chiqarib qo'yishadi ho'p bu belgida ikkita avtomobil ko'rsatilgan ikkalasi ham yengil bittasi qora bittasi qizil ya'ni quvib o'tish mumkin emas nomini na qarang quvib o'tish mumkin emas yengil avtomobilga deyilmayapti shunchaki quvib o'tish mumkin emas demak hammaga quvib o'tish mumkin emas hammaga kim bo'lishidan qat'iy nazar quvib o'tish mumkin emas lekin tagidagi tarifda yozilgan agar mabodo oldingizda uh, texnik tashvisnomasiga ko'ra qirq kilometrdan tez yuraolmaydigan misol uchun traktor bo'lsa siz uni quvib olasiz hozir mana rasmni ko'raylik mana man hozir mana mana bu yerda biza qanaqa moshinada bo'lishimizdan qat'iy nazar bu yerda quvib o'tishimiz mumkin emas qanaqa moshina bo'lishi belgida to'g'ri yengil avtomobil ko'rsatilgan lekin bizar kamaz bo'lsak ham avtobus bo'lsak ham quvib o'tish mumkin emas lekin mana mana bu holat mumkin quvib o'tish mumkin emas lekin qarang oldimizda traktor ketyapti traktor qirqdan tez yura olmaydi shuning uchun uni sekin quvib o'tsak bo'lardi qoidalarga binoan tushunarli keyingisi uch yigirma bir quvib o'tish taqiqlangan hududning oxiri ya'ni boyagi mana mana bu belgini mana quvib o'tish taqiqlangan hududning oxiri e, bu o'z o'zini bekor qiladigan belgi mana bu belgini ko'rganimizdan keyin bu belgi keldimi bo'ldi u yog'iga quvib o'tish mumkin hammaga tushunarli bu belgini qarang mana mana bunaqa ko'rasiz chap tarafida qo'yilsa buni orqa tarafiga bu qo'yiladi quvib o'tish ikkita tarafdan ham mumkin emasda tushunarli bo'lsa agar ho'p keyingisi uch u yigirma ikki yuk avtomobillaridni quvib o'tish taqiqlanadi uch yarim tonnadan og'ir bo'lgan yuk avtomobillari quvib o'tishi mumkin emas endi bunda rasm jihatdan qarasangiz bo'ladi yuk avtomobillariga mumkin emas demak qolganlarga quvib o'tishi mumkin mana mana bu yuk avtomobil uch yarim tonnadan og'ir bo'lsa quvib o'tishi mumkin emas uch yarim tonnadan yengil bo'lsa quvib o'tishi mumkin lekin agar uch yarim tonnadan og'ir bo'lgan yuk avtomobilni oldida qirqdan sekin yuradigan traktor bitta o'zi ketayotgan bo'lsa uni sekin quvib o'tishi mumkin tushunarli keyingisi 3.22 yigirma yuk avtomobillarda quvvat o'tish taqiqlangan hududning oxiri ya'ni yu, endi mana bu belgidan o'tgandan keyin yuk avtomobili 3.5 tonnadan og'ir bo'lsa ham quvib o'ta oladi, tushunarlia Xo'p, endi kengisi 3.24 yuqori tezlik cheklangan belgida ko'rsatilgandan ortiq tezlikda harakatlanish taqiqlanishini bildiradi qarang endi bu yerda ellik ko'rsatiladi o'zi kitobiy ellik ko'rsataladi lekin buni mana bunaqa har xil varianti bor faqat ellik bor deb o'ylamanglar o'ttiz yigirma besh yuz bir yuz o'n bir yuz yigirma bir yuz o'ttiz belgilari bor uni siz faqat belgini hisob inobatga oling ichidagi tezligi o'zgaradi o'sha yerdagi holatga qarab mana bu yo'lda hozir mana belgidan o'tganingizdan keyin ellik kilometrdan tez yur olmaysiz soatiga tushunarli mana bu yo'lning yuqori qismiga o'rnatilgan bo'lsa hammasiga ta'sir qiladi mana bu ko'chada hozir saksondan tez yurolmaysiz mana endi saksondan tez yurish mumkin emas yengil avtomobillarga uch yarim tonnadan og'ir bo'lgan yuk avtomobillarga ellikdan tez yurish mumkin emas shu holatda ham o'rnatilishi mumkin va uchinchi holat har bir tasmaga alohida qo'yilishi mumkin bularni hali bu belgilar nima ekan deb hayron bo'lmanglar bularni hali o'tamiz o'shanda yana qo'shib o'rganib ketamiz mana shu belgilar bilan o'rnatib o'rganib ketamiz endi mana ma bu uchinchi palasaga saksondan tez yurish mumkin emas ikkiga yetmishdan uh, birinchiga ellikdan tez yurish mumkin emas tushunarli ho'p bo'lmasa ketdik yuqori tezlik cheklangan hududning og'ir ya'ni mana endi mana bu belgidan keyin ellikdan tez yurish mumkin emas edi belgigacha belgidan o'tgandan keyin ana endi ellikdan tez yurish mumkin degan ma'no keladi mana mana bu belgidan keyin buni ko'rasiz va bu belgi o'z kuchini yo'qotadi tushunarli hopuch yuz tovushli moslamalardan foydalanish taqiqlangan takhilen, yo'l transport hodisasini oldini olish hollaridan boshqa vaziyatlarda tovush tovush moslamalardan foydalanish taqiqlanadi endi bu belgini ko'rganingizdan keyin signal chalish mumkin emas tushunarli o'zi shahar ichida signal chalish mumkin quvib o'tayotganda lekin aa, bu belgini o'rna o'rnatilgandan keyin agar bu belgi ta'sir doirasida harakatlanayotgan bo'lsangiz demak demak quvib uh, o'tayotganda ham signal chalmaysiz faqatgina o'sha şey, yo'l transport hodisasi avariyani oldini olish maqsadida chalsangiz bo'ladi ho'p oh, eng asosiy belgilardan bittasiga keldik ko'chada haydovchilarni yo'l harakatiga umuman aloqasi yo'q odam ham biladi bu belgini deb o'rganadi ana o'sha şey, xni o'rganamiz hozir manimcha juda ozgina qoldi belgilarimiz uchu yigirma yetti mashhur va ma'lum belgi to'xtash taqiqlangan остановка запрещен degan belgi mana mana shu bo'ladi transport vositalarining to'xtashi va to'xtab turishi taqiqlanadi xizmat vazifasini bajarayotgan xodimga biriktirilgan ko'k yoki qizil yoxud ko'k va qizil rangli yaltiroq mayoqchasi bilan jihozlangan hamda maxsus rangli bo'yoqcha sxemalar va yozuvlar bilan belgilangan transport vositalari bundan mustasno endi to'xtash mumkin emas joyda imtiyozli transport vositalari to'xtasa bo'ladi mana yangi qoida bo'yicha bu narsa kiritib kiritilib ketildi endi bu belgi to'xtash mumkin emas degani endi to'xtash degan tarif bor edi atama bor edi da. o'n daqiqagacha bo'lgan vaqt bu joyda bir sekund ham mumkin emas bir soat ham mumkin emas mana to'xtash va to'xtab turish taqiqlanadi shunchaki g'ildiraklaringiz aylanishdan to'xtadi siz va qoida buzdingiz hisoblanasiz tushunarli to'xtash mumkin emas ho'p ana endi bu belgi o'rnatilgan tarafiga ta'sir qiladi ko'chani o'ng tarafiga geta... qo'yilsa o'ng tarafiga mumkin emas ko'chani chap tarafiga qo'yilsa chap tarafiga to'xtash mumkin emas tushunarli buni hali yana bitta ko'rib chiqamiz bunga taalluqli bitta mavzu bor keyingisi uchu yigirma sakkiz to'xtab turish taqiqlangan qaranglar bu belgi to'xtash taqiqlangan bu belgi to'xtab turish taqiqlangan endi bu belgida o'n daqiqagacha to'xtasak bo'ladi o'n daqiqadan keyin ketishimiz kerak bo'lmasa jarimaga e tortilamiz transport vositalarini to'xtab turish taqiqlanadi yana boyagisi xizmat vazifasini olib borayotgan ko'k rangli qizil rangli ya'ni imtiyozli transport vositalariga bu yerda o'n daqiqadan ham ko'proq to'xtab turish mumkin ya'ni o'n daqiqadan ko'p ham qolib ketishi mumkin degan ma'noni beradi lekin boshqa moshinalar o'n daqiqagacha to'xtasa bo'ladi o'n daqiqadan keyin ketish kerak a bu belgida shundoq g'ildiraklaringiz aylanishdan to'xtadimi bir minut bo'ldimi besh sekund bo'ldimi bo'ldi siz qoidani buzdingiz tushunarli hozir bularni kimga ta'sir qilmasligini oxirida ko'rib chiqamiz ho'p keyingisi uchu yigirma to'qqiz oyning tog' kunlarida to'xtab turish taqiqlangan bunda ham xuddi shunaqa o'sha imtiyozli transport vositalariga dalshe yana mumkin endi oyning tog' kuni deganda chorshanba payshanba deb tushunmanglar oyning tog' kuni birinchi uchinchi beshinchi yettinchi kunlari ya'ni shunaqa oyning tog' kunlari o'ttiz bir yigirma to'qqiz ho'p endi qaranglar oyning tog' kunlari to'xtab turish taqiqlangan deyapti mana qarang to'xtab turish 10 daqiqadan ko'p deyapti tarifda bu mana oyning tog' tog' kun tog' kun ya'ni tog' kuni 10 uh, daqiqadan ko'p qolib ketsangiz qoidani buzasiz lekin juft kuni bu belgida o'tirib mana mana shu chetroqda o'tirib shashli pishirib olsangiz ham bo'ladi chunki bu belgi juft kuni ishlamaydi ya'ni mana 1 mart kuni kelib birinchi mart kuni kelib mana to'xtash o'n daqiqagacha to'xtab keyin ketsangiz bo'ladi birinchi mart kuni birinchi mart kuni o'n daqiqadan ko'p qolsangiz mana uchinchi mashina sariq mashina qoidani buzdi chunki o'n daqiqadan ko'p to'xtadi birinchi mart kuni kelib to'xtadi hech qanaqa qoidani buzmadi o'n daqiqadan keyin ketsin lekin ikkinchi mart kuni misol uchun bu именно mart tushunmanglar misol aytyapman ikkinchi mart kuni ikkinchi mart kuni kelib bu yerda mana bu yerda sekin o'tirib chetroqda chog'ina qilsangiz ham bo'ladi chunki bu belgi faqat tog' kunlari ishlaydi juft kunlari o'tirib bu yerda bemalol yotib qolsangiz ham bo'ladi tushunarli shuni hisobiga shuning uchun mana to'xtab turish tog' kuni qoidani buzdi juft kuni buzmadi har qanday kunda to'xtash mumkin farqi yo'q faqat to'xtab turish mumkin emas o'n daqiqadan ko'p 365 e, yuz oltmish besh kun bo'lsa yilda shuni yarmida o'n daqiqadan ko'p qolib ketishi mumkin emas yarmida bu belgi ishlamaydi Kengisi uch oyning juft kunlari to'xtab turishi taqiqlangan bunda ham xuddi shunaqa imtiyozli transossiyalar o'n daqiqadan ko'proq ham qolib ketsa bo'ladi degan ma'noni yozib qo'ygan tagiga uni o'qimayman endi qani bu belgilarni umumiy mohiyatini tushuntiraylik mana bu oyning tog' kunlari to'xtab turishi mumkin emas oyning juft kunlari to'xtab turishi mumkin emas lekin ikkala kuni ham ikkala kuni ham to'xtasa bo'ladi o'n daqiqadan keyin ketishi kerak endi bu belgilai mohiyati nima ko'pchilik nimaga qo'yilishini bilmaydi tasavvur qiling tasavvur qiling mana mana bu ikkita chetni mana mana bu yo'lda hozir hali to'xtash va tukta, to'xtab turish qoidasi ham o'taman buni yo'lni o'ng tarafida ham to'xtasa bo'ladi yo'lni chap tarafida ham to'xtasa bo'ladi qarang bu yerda ikkita tasmali yo'l endi bu yerda moshinalar juda ko'pda agar bu yerda endi ikkita tarafga ham moshinani qo'yib qo'yib uh, uh, misol uchun tirbandlikni hosil qilmaslik uchun tirbandlikni hosil qilmaslik uchun moshinalarni bitta tarafga uh, taxlashga harakat qilish uchun qo'yilgan misol uchun mana mana bu yerda man o'qiyman man moshinam bilan keldim ikkinchi mart kuni o'qishga keldim bilasizlar o'qishga kelgandan keyin baribir o'n daqiqadan ko'p qolib ketasiz man ikkinchi mart kuni kelsam mana mana shu mashinada mana mana shu tarafga belgi moshinamni qo'yib ketaman mana shu tarafga qo'yaman nimaga chunki bu belgi ikkinchi mart kuni ishlamaydi lekin bu o'qishga misol uchun birrovga kelib ketadigan odam bu buyoq tarafga qo'yib o'n daqiqadan keyin ketib yborsa bo'ladi a lekin man o'n daqiqadan ko'p qolib ketaman buyoq tarafga qo'yaman agar birinchi mart kuni kelsam boramanda aylantirib kelib buo tarafga qo'yib olaman nimaga shunda man o'n daqiqadan ko'p tursam bo'ladi ya'ni birinchi mart kuni agar bu belgilar bo'lmasa ikkita tarafga qo'yib tashlashadida keyin bu yerdan o'tish juda yam qiyin bo'lib ketadi shuni hisobiga moshinalarning tirbandligini bitta tarafga Iı, yig'ish uchun ishlatiladi bu belgi hali bunga ham alohida to'xtalamiz man uni buni tushuntiraman tushunarli keyingisi uchu yigirma to'qqiz va uchu o'ttiz belgilari qatnov qismining qarama qarshi tomonlarida bir vaqtda o'rnatilganda mana xuddi shu vaziyatda qatnov qismining har ikkala tomonida soat o'n to'qqizu nol noldan yigirma biru nol nolgacha to'xtab turishga ruxsat etiladi to'xtab turishga ruxsat etiladi joyini o'zgartirish vaqti ya'ni endi qarang Men birinchi mart kuni kelamanmi ikkinchi mart kuni kelamanmi 19:00 dan, ya'ni 7 dan soat 9 gacha mana mana shu yerda o'n daqiqadan ko'p turaveraman ya'ni 19 bo'lsa 20, 21, 2 soat xohlaganingizcha tursangiz bo'ladi xohlaganingizcha ikki soat hech qanaqa qoida buzarlik hisoblanmaydi nimaga o'sha paytda mashinalarni almashtirib yuborishadi joyini shuning uchun bu belgilar o'n to'qqizu nol noldan yigirma biru nol nolgacha umuman ishlamaydi дальше o'n minutdan ko'p ham turaveraiz man keldim birinchi mart kuni e misol uchun birinchi mart kuni keldim mana bu yerga qo'ydim soat o'n to'qqizu nol nolda o'n mintdan keyin olishim shart emas bemalol yigirma bir nol nolgacha qolsam ham bo'ladi lekin yigirma bir nol noldan keyin уже qoidani buzgan hisoblanadi tushunarli almashtirish vaqti deb yozib qo'yibdiku joyini o'zgartirish vaqti deb ho'p keyingisi uch o'ttiz bir mana shu ham juda yangi o'quvchilarni chalg'itadigan belgi manimcha ko'p haydovchilarimiz ham bilmasa kerak yaxshilab eshitasiz hozir barcha cheklovlarning oxiri qaranglar barcha cheklovlarning oxiri bu mana mana bu belgi bo'yicha gap ketyapti bu belgini o'ylashadi hamma belgini bekor de qiladi deb o'ylaydi yo'q hamma belgiga kuchi yetmaydi bu taqiqlovchi belgilardagi o'ttiz oltita belgini to'qqiztasiga ta'sir qiladi boshqasiga ta'sir qilmaydi i e, nomini qarang barcha cheklovlarning oxiri deyapti taqiqlovlarga kuchi yetmaydi mana mana shu to'qqizta belgi cheklov mana mana shu belgi to'qqiztasi cheklov bular taqiqlov emas bu tushunyapsizlarmi man hali bu bo'yicha ham alohida video tayyorlashga harakat qilaman ho'p uch o'n olti uchu yigirma uchu yigirma 26, ikki uchu yigirma to'rt uchu yigirma oltidan uchu o'ttizgacha belgilardan bir nechtasiga bir vaqtda amal qiladigan hududning oxirini bildiradi ya'ni bu belgi misol uchun tasavvur qiling bitta ko'chada ellikdan tez yurish mumkin emas quvib o'tish mumkin emas i to'xtash mumkin emas belgisi turibdi uchalasini chorrahadan oldin tugatmoqchi bo'lsak mana bu belgini qo'yib qo'ysa uchalasini ham отмен qiladi shu belgidan o'tgandan keyin E, rasmini olmapmanda bo'ldi e, man uni hali bu belgida alohida tushuntiraman o'shanda qo'yaman rasmini Ta tasavvur qiling quvib o'lish mumkin emas emasellikdan tez yurish mumkin emas to'xtash mumkin emas uchchalasi bitta joyga qo'yildi misol uchun bo'ladi shunaqasi и e, uchchalasini chorraqadan oldinroq tugatish maqsadida shu belgini o'rnatsa bo'ldi chorrahagacha o'z kuchini yo'qotadi tushunarli o'zi belgilar chorrahada kuchini yo'qotadiyu chorraqadan e, oldin kuchini kuchini yo'qotish uchun va bir nechta belgilarni isrof qilmaslik uchun ya'ni qo'och mumkin emas o'zini alohida belgisi bor ellikdan tez yurishi mumkin emase cheklovchi belgisini alohida belgisi bor ularni qo'ymasdan birato'la shuni qo'yib qo'yadi uchta to'rtta belgini bittada atmen qiladi faqat shu to'qqiztasiga ta'sir qiladi boshqa belgilariga umuman ta'sir qilmaydi даже taqiqlovchidagi o'ttiz oltita belgidan mana shu to'qqiztadan boshqasiga kuchi yetmaydi faqat mana ma shu to'qqiztasiga kuchi yetadi e'tiborga olasizlar shu joyini keyingisi uchu o'ttiz ikki xavfli yuk tashiyotgan transport vositar harakatian taqlanadi endi botte, bil, agar, atken, bose, bil, atken, bose, bu yerda yuk avtomobil emas yuk avtomobil agar xavfli yuk tashiyotgan bo'lsa yoki yengil avtomobil xavfli yuk tashiyotgan bo'lsa bu yerga kiraolmaydi misol uchun xavfli yuk portlovchi yuk bo'lishi mumkin yoki boshqa qanaqadir narsalar keyingisi uchu o'ttiz uch portlovchi va tez alangalovchi yukni yuk yukni tashayotgan transport vositalari harakatini taqlaydi qaranglar xavfli yuk tashayotgan bu yerda transport vositasi deyapti yuk avtomobil demayapti yengil avtomobildami damazdami avtobusdami farqi yo'q xavfli yuk tashiyotgan bo'lsangiz harakatlanish taqiqlanadi bu yerda ham xuddi shunaqa transport vositalari yengil avtomobil ko'rsatgan bilan agar yuk avtomobilda siz portlovchi yoki tez alangalovchi ya'ni benzin olib ketayotgan bo'lsangiz ham bu ko'chaga kira kirolmaysiz tushunarli keyingisi manimcha bo'ldi mana o'ttiz oltita belgini hammasini ko'rib chiqdik endi endi belgilarni kimlarga ta'sir qiladi kimlarga ta'sir qilmaydi yoki qayerlarda kuchini yo'qotadi shularni ko'rib chiqamiz eng kerakli joyi eslab qolinglar uchu bir uchu uch uchu o'n sakkiz bir uchu o'n sakkiz ikki uchu o'n to'qqiz uchu yigirma yetti belgilarida amal qilish yo'nalishi yo'nalishli transport vositalariga ta'sir qilmaydi hozir man bitta shuni ko'raylik rasmda mana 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 shu bir ikki uch to'rt besh olti yettita belgi yo'nalishli transport vositalariga ta'sir qilmaydi ular o'nga burish mumkin emas joydan burilaolaydi chapga burish mumkin emas joydan burila olmaydi kirish mumkin emas joyga kira olmaydi harakatlanish mumkin emas joyga harakatlan olmaydi eng asosiysi uchu yigirma yetti to'xtash mumkinmas joyda yo'nalishli transport vositalari to'xtay oladilar tushunarli keyingisi uchu ikkidan uchu sakkizgacha ya'ni qaranglar bu yerda endi nechta belgi bor mana uchu ikkidan uch u sakkizgacha mana mana bu belgilar hozir uchu ikkidan uchu sakkizgacha bo'lgan belgilarda shu joyda mana mana shu bir ikki uch to'rt besh olti yettita belgida yashaydigan ishlaydigan shu ko'chada xizmat qiladigan yoki shu ko'chadagi fuqaroga xizmat qiladigan transport vositalariga ta'sir qilmaydi ya'ni qarang traktorlar yurishi mumkin emas lekin traktor kimnidir yukini yoki kimgadir obsluga qilayotgan bo'lsa musor olib chiqib ketmoqchi bo'lsa u bemalol bu yerdan kirib keta oladi mana xizmat ko'rsatish mana taksi mexanik transo harakatdan di motorli narsani yurishi mumkin emas taksida motor bor lekin bu manaa bu uylardan bittasida turadigan odam misol uchun taksida uyiga bormoqchi bo'lsa unga kirish mumkin tushunarli keyingisi mana mototsiklda harakatlanish mumkin emas lekin mana bu domni ichida turadigan mototsiklchi bu ko'chaga mototsiklini minib kira oladi tushunarli keyingisi mana mana bu ko'chada umuman hech kimga harakatlanish mumkin emas lekin bu yerda yashaydigan ishlaydigan odamlarga bu ko'chaga kirishi mumkin mashinasida mana mana shu yettita belgida yashasa ishlasa kiraoladi xizmat ko'rsatsa tushunarli faqat ana uchu bir bilan adashtirmanglar mana mana bu uchuv bir belgisi u belgiga kirmaydi mana bu bu yerda yo'q uchuv bilan uchuv ikki bilan uchuv sakkizgacha bor uchu bir mana kirish mumkin emas joyda yashaydigan odam ishlaydigan odam kirolmaydi hurmatli haydovchilar shunga e'tibor berasizlar tushunarli faqat mana mana shu yettita belgida yashaydigan ishlaydigan odam kira oladi boshqa hech kim bu yerda kirishi mumkin emas tushunarli tasavvur qiling mana mana bu ko'k avtomobilni ishxonasi mana ishxonasi mana oxirida jumla bor edida bunday hollarda transport vositalari belgilangan joyga yaqin chorrahadan kirib chiqib ketishlari kerak degani mana hozir shuni tushuntirib shu jumlani mana ko'k avtomobil ishxonasi mana ko'k avtomobil ishxonasi mana bu joyga faqat mana mana shu chorraqadankir mana ha, hozir harakatlanish mumkin emas belgisi qo'yildi bu yerga ki hech kim kirolmaydi lekin bu odamni ishxonasi shu ko'chani ichida ekan mana ko'k avtomobil faqat mana mana shu chorrahadan kira oladi mana shu kirib bu yerdan chiqib ketadi lekin mana buyoq tarafga yurishi mumkin emas yoki tasavvur qiling mana ya, yakınadan krib, yakınadan mana bu ko'k avtomobil ham mana shu ishxonada turadi ishlaydi bu yoqdan olmaydi nimaga chunki uzoq eng yaqinidan kirib yaqinidan chiqib ketsin deyapti mana bunisi kira olmaydi chunki ishxonasiga buoq taraf uzoq endi qarang mana bu qizil avtomobil uyi mana mana bu yerda domi mana bu yerda kirib mana bu yerdan kirib shu yerdan chiqib ketadi lekin mana bu qizil avtomobil domga bu kira olmaydi nimaga chunki u uzoq chorrahadan kiryapti yaqinidan kirish kerak tushunarli bu belgilar o'zbekistonda uncha e'tiborga olinmaydi chunki noto'g'ri qo'yilgan joylari bor boshqa joylari bor lekin chet elda bu belgilarni agar talabini buzsangiz mazani qochiradi e, ko'p joylarda misol uchun uchu belgisini qo'yib qo'ygan e, yashaydigan ishlaydigan odam kirib ketadi u yerda hammasi qoidani buzyapti hop shu qoidani tushuntirmoqchi edim uchyu yigirma yetti belgisi yo'nalishsiz yengil taksilarga yo'lovchilarni tushirish chiqarish yuklarni ortib tushirish vaqtida ta'sir qilmaydi ya'ni mana man, man hozir misol uchun agar oddiy mashinada o'zimni moshinamda ketayotgan bo'lsam mana bu bratаnni ololmayman chunki bu bratan mana bu belgini ta'sir doirasida turibdi mana bu yerda turganda ham maylidi lekin taksi bo'ladigan bo'lsa to'xtab tushirib yoki bu bратанni olib ketishi mumkin keyingisi ushbu qoidalarning bir yuz yetmish oltinchi bandiga binoan nogiron tanish belgisi bilan belgilangan avtomobillar va kajavali mototsikllarni boshqarayotgan nogiron haydovchilar uchu ikki uchu uç, uç, uch uchu yigirma sakkiz belgilari talablaridan chetga chiqishlari mumkin yettiyu o'n sakkiz belgi bo'lganda uchu yigirmatti belgisining ta'sir doirasida to'xtashga ruxsat etiladi ya'ni agar nogiron moshina o'zini e, nogiron odam o'zini moshinasida mana mana bu belgiga kirib borishi mumkin nogiron odam mana bu belgidan ta'sir doirasiga kirib borishi mumkin to'xtab turish mumkin emas joyda dalshi to'xtab turishi mumkin agar mabodo yettiyu o'n sakkiz belgisi mana bu nogironlar mustasno degan belgi belgi bilan uchyu yigirma yetti uchyu yigirma yetti belgisi o'rnatilgan bo'lsa demak nogiron mana shu belgidan o'tib to'xtashi mumkin tushunyapsizlarmi bu belgi hammaga ishlaydi nogiron mustasno ya'ni bu belgini hali yana ko'ramiz ya'ni nogiron bu belgi ostida bemalol to'xtashi mumkin degan nogironga ta'sir qilmaydi degan ma'noni beryapti tushunarli keyingisi uchu yigirma sakkiz va uchu o'ttiz belgilari ya'ni mana shu uchta belgi uchu yigirma sakkiz uch yu yigirma to'qqiz va uchu o'ttiz belgilarining taksometr ishlab turgan taksilarga taalluqli emas ya'ni agar yandeksda ajdana ожидания borku mana ko'k ko'ktaksi kelib to'xtaydi mumkin endi klient tushib ketdida uyiga borib narsa olib chiqmoqchi to'xtab turish taqiqlangan belgisi turibdi ya'ni o'n daqiqadan keyin ketgin deyapti oddiy mashinaga lekin taksiometr ishlab turgan taksi bu yerda bir soat ham turishi mumkin nimaga chunki bu belgi taksometr ishlab turgan taksilarga ta'sir qilmaydi lekin taksometr o'chiq bo'lsa u ham ketishi kerak taksometr qachon yoqib turadi klient kutayotgan bo'lsa klientni olib ketayotgan bo'lsa yoki shunaqa vaziyatlarda ishlaydiyu keyingisi uchu o'n sakkiz va uchu o'n sakkiz belgilari ya'ni o'ngga burilish chapga burilish mumkin emas belgilari qatnov qismlarining qaysi kesishmasi oldida o'rnatilgan o'rnatilgansa shu kesmaga ta, talab tatbiq etiladi ya'ni ishlaydi degani qarang mana bu belgida o'ngga burilish mumkin emas mana mana bu yerda E, chapga burlish mumkin emas mana mana bu yerda chapga burish mumkin emas lekin bu yerdan o'ngga qayrilib borish to'g'ri mumkin lekin ajratuvchi mintaqadan o'tgandan keyin chapga burish mumkin chunki mana bu belgi ajratuvchi mintaqaning o'rtasidan o'tganingizdan keyin o'z kuchini yo'qotadi tushunarli birinchi kesishmaga ta'sir qiladi mana mana buni qarang o'ngga burilishi mumkin emas belgisi birinchi o'ngga burila olmaysiz lekin ajratuvchi mintaqadan keyin o'nga olasiz, chunki bu belgi mana a bu kesishmada o'z kuchini yo'qotadi tushunarli ho'p mana mana bunda zo'r tushunsa bo'ladi tepadan ko'rinishi kesishma bitta mana chorraqada kuchini yo'qotadi mana bu choraqada chapga burilish mumkin emas lekin to'g'riga o'ngga qayrilib olishi mumkin lekin ajratuvchi mintaqa bo'ladigan bo'lsa bu joydan chapga ikkinchisiga buriladi chunki mana bu belgi birinchi ajratuvchi mintaqadan keyin o'z kuchini yo'qotadi tushunarli uchu o'n olti uchu yigirma uch u yigirma ikki uchu yigirma to'rt uchu yigirma oltidan uchu o'ttiz belgilarining ta'siri belgi o'rnatilgan joydan keyingi yaqin chorrahagacha qayrilib olish joylarigacha va ular bo'lmaganda aholi punktlarini oxirigacha ta'sir qiladi mana mana shu belgilarni hammasi chorrahada qayrilib olish joylarida va aholi punktlarini oxirida ta ta'sirini yo'qotadi ya'ni ishlamaydi degan hozir bittalab ko'rib chiqamiz mana chorani boshiga quvib o'tish mumkin emas belgisi qo'yildi bo'ldi u mana mana shu chorraqaga ishlaydi u chorraqadan o'tgandan keyin bu belgi ta'sir qilmaydi endi mana bu choraqada mana bu yerdan kelasizmi bu yerdan kelasizmi bu yerdan kelasizmi farqi yo'q bu ko'chaga kirdingiz va ellikdan tez yurish mumkin emas mana mana shuga ta'sir qiladi o'ngga burilib ketasizmi chapga ketasizmi to'g'riga ketasizmi bu belgi o'zi bo'ldi siz uchun ishlamaydi endi taqiqlovchi belgi mana yo'li u yoq tarafda turibdi to'xtash mumkin emas hamma tarafdan keling bu belgidan o'tgandan keyin narigi tarafgacha mana bu choraqhani keyingi choraqagacha ta'sir qilmaydi ta'sir qiladi choraqadan keyin bu belgi o'z kuchini yo'qotadi tushunarli keyingisi mana qarang qayrilib olish joylarida ham yangi qoida qayrilib olish joylarida ham o'z kuchini yo'qotadi mana ellikdan tez yurish mumkin emas degan belgi turibdi de. bu belgi mana e bu yerda to'xta e, mana ellikdan tez yurish mumkin emas degan belgi turibdi bu belgi mana qayrilib olish joylarida o'z kuchini yo'qotadi mana mana bu ajratuvchi mintaqani o'rtasi ochiqmi demak bu yog'ni qayrilib olish mumkin mana hozir o'quvchi avtomobil belgini ta'sir doirasida turibdi harakatlanyapti ellikdan tez yurishi kurun emas lekin mana mana bu ko'k mashina bu belgini ta'sir doirasidan chiqdi ajratuvchi mintaqadan o'tgandan keyin bu belgi o'z kuchini yo'qotadi endi bu yerda to'xtash mumkin emas belgisi turibdi qayrilib olish joyidan ya'ni o'tganingizdan keyin bu belgi ishlamaydi tushunarli endi bu narsani tushuntirish uchun nimaga bunaqa qilingan deyishinlar de mumkin qaranglar mabodo mana bu o'quvchi degan moshina to'rtinchi tasmaga chiqib bir ikki uch to'rtinchi tasmaga chiqib shundaq qayrilib olsa qayrilib olib orqaga ketmoqchi qayrilib olmoqchi orqadagi belgilarni yugurib borib qarab kelmaydiku nima belgi turgan ekan deb shuning uchun mana mana shu ko'chadan keyin qayrilib olish joylaridan keyin o'z kuchini yo'qotadi shu maqsadda qilingan shunaqa tushunarlia keyingisi aholi punktlarini oxirida mana bu endi bizada bunaqa belgi yo'q bu aholi punktlaridan tashqari ya'ni shahardan chiqding degani no, bizada de nomi yoziladi mana uchyu yigirma yetti belgisi mana mana shu ustungacha ta'sir qiladi endi bu misol qilish uchun shunaqa yaqin qilingan o'zi uzoqroqda bo'ladi to'xtash mumkin emas lekin mana bu aholi punktdan chiqdingiz bo'ldi yog'iga to'xtash mumkin chunki bu belgi aholi punktlarini oxirida o'z kuchini yo'qotadi bumas boyagi sheriklari ham mana manabular ham xuddi shunaqa aholi punktlarida mana shu bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqizta belgi aholi punktidan keyin ham o'z kuchini aholi punktini oxiridan keyin ham o'z kuchini yo'qotadi keyingisi aholi punktlariga yetmasdan o'rnatilgan uch yu yigirma to'rt belgisining ta'siri besh yigirma ikki belgisigacha kuchini saqlaydi ya'ni qaranglar ya'ni tezlik cheklangan belgisi mana beshu yigirma ikki belgidan keyin o'z kuchini yo'qotadi ya'ni qarang shahardan tashqarida qirqdan tez yurish mumkin emas degan belgini ko'rdim keldim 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 mana yani, bu aholi punktiga kirdim endi qarshi deb yozilgan ekana kirdim bo'ldi buyog'iga shahar ichida tezlik oltmishmi de, demak bu yog'iga уже oltmishda yuraversam bo'ladi chunki mana bu belgi mana bu besh yigirma ikki belgisidan keyin o'z kuchini yo'qotadi tushunarli keyingisi belgilarning ta'sir doirasini aniqlashtirish mumkin aniqlashtirishi ya'ni belgilarni yana qo'shimcha anavilar bilan aniqlashtirsa bo'ladi uch o'n olti va uch yigirma olti belgilari uchun yetti ikki bir qo'shimcha axborot belgisi ya'ni yetti ikki bir mana mana bu belgi ta'sir oralig'i buni hali yana alohida o'tamiz hozir shunchaki aytib ketyapman mana yetmish yetmish metrdan kam oraliq masofada yurish mumkin emas uch yuz metr ichida shu qoqilgandan uch yuz metrgacha uyog'iga keyin bu belgi o'z kuchini yo'qotadi chorahani kutishingiz shart emas yoki signal chalishingiz mumkin emas uch u yigirma uch yu yigirma ikki uch yu yigirma to'rt belgilari uch u yigirma bir uch yu yigirma uch uch yu yigirma besh belgilari va yetti ikki bir qo'shimcha axborot belgisi orqali ya'ni quvib o'tish mumkin emas quvib o'tish mumkin emas oxiri belgisi mana hozir mana bitta chizuvdim man o'zim qildim mana quvib o'tish mumkin emas belgisini ko'rdim va bu belgi mana mana belgidan belgigacha ishlaydi mana mana shu yerda quvib o'tish mumkin emas mana shu oraliqda va undan keyin quvib o'tish mumkin endi yo'l narigi tarafiga qaraymiz ellikdan tez yurish mumkin emas mana mana bu belgi keldi mana bu yerda i bunisi qo'yildi shu oraliqda ishlaydi endi 50 dan tez yurish mumkin emas Xo'p, bu belgidan keyin mana mana belgi o'rnatiladi belgining oxiri yuqori tezlik cheklangan belgining oxiri mana shu belgi shu qizil masofaga ishlaydi u yog'iga uji ketdi o'rnatilgan tartibdan bemalol yuqori yursam bo'ladi mana quvib bo'ish mumkin emas yuz metr orasida mana mana bu uchta belgi mana mana bu belgi bilan ham ishlatilishi mumkin quvib bo'lish mumkin emas yuz metrda quvib bo'ish mumkin emas yuk avtolik yuz metrda yoki ellikdan tez yurish mumkin emas uch yuz metr orasida mana bu ichidagi metr, metr, metr xohlagan raqamini qo'ysa bo'ladi xohlasa besh kilometr qo'ysa bo'ladi farqi yo'q uni tushunarli mana ellikdan tez yurish sirpanchiq yo'l ogohlantiryapti ellikdan tez yurish mumkin emas besh kilometr masofada mana belgilarni qo'shib o'qiysiz 324 yu yigirma to'rt belgisining ta'siri oralig'ida undan keyingi boshqa eng yuqori harakatlanish tezligi ko'rsatilgan uch belgisini o'rnatish bilan ya'ni qarang 324, 324 yigirma to'rt uch yu yigirma to'rtni bekor qiladi qarang birinchi bo'lib man mana ellikdan tez yurish mumkin emas belgisini ko'rdim mana bu yerdan bu yoqqa qarab ketyapman endi undan keyin 90 degan belgi chiqib qoldi tez yurish mumkin emas to'qson kilometrdan tez mana shu ellik mana a a shu ishlaydi uyog'iga bemalol to'qsongacha yursam to'qsondangacha yursam bo'ladi keyin mabodo qarshi degan shaharga kirib kelsam qarshi degan shaharga kirib kelsam u yog'iga qarshi shaharda harakatlanish tezligi yetmish bo'ldi demak mana mana shunaqa ellikdan keyin xohlagan qanaqadir belgi ko'rdizmi o'shangacha ta'sir qiladi u yog'iga u belgida yurasiz endi u ko'p emas kam bo'lishi ham mumkin endi yo'lni narigi tarafiga qaraymiz mana ellikdan tez yurish mumkin emas undan keyin nechadir kilometrdan keyin qirqdan tez yurish mumkin emas belgisi keldimi shu qirqqacha ellikda yurasiz qirq belgidan o'tganingizdan keyin qirq kilometr tezlikdan oshishingiz mumkin emas tushundingizmi xohlagan yani, xohlasangiz yuqorisi xohlasa pasti qo'yilishi ko mumkin siz uyog'iga nima qilasiz harakatlana olmaysiz o'sha ko'rsatilgan belgigacha ta'sir qiladi uch yigirma to'rtni keyingi uch yigirma to'rt bekor qiladi va undan uyog'iga o'sha belgidagi tezlikka amal qilasiz uch yigirma yetti uchu o'ttiz ya'ni mana shu to'rtta belgilarning amal qilish oralig'ida oxirida uch yigirma belgilarining yetti ikki uch qo'shimcha axborot belgisi bilan birga takror o'rnatiladi yoki yetti ikki qo'shimcha axborot belgisi bilan qo'llaniladi ya'ni qarang mana bu belgini o'zini qo'yib qo'yishadida mana o'zini qo'yib qo'yishadi keyin tegi mana qo'yadi shu yergacha ta'sir qiladi orqasiga ta'sir qilmaydi degan ma'noni beradi yoki to'xtab turish mumkin emas o'n besh metr oraliqda hozir buni mana buni tushuntiraylik mana qarang to'xtash mumkin emas mana bu belgini qo'yadi tagiga mana bu strelkan qo'ysa mana mana shu to'xtash mumkin emas belgini u yog'iga belgi o'z kuchini yo'qotadi degan ma'noni beradi mana to'xtab turish mumkin emas o'n metr oraliqda mana o'n metr undan uyog'iga to'xtab turish mumkin bo'ldi mana mana shunaqa ma'noda keladi bularni hali qo'shimcha axborot belgisi yana o'rganamiz hurmatli haydovchilar 327 belgisi bir on, bir to'rt yotiq chizig'i bilan birgalikda 328 belgisi esa o'n biru o'n yotiq chizig'i bilan birgalikda qo'llanishi mumkin bunda belgilarning ta'siri hududi yo'l chizig'i uzunligi bilan aniqlanadi ya'ni qarang to'xtash mumkin emas belgisini yerdagi soyasi mavjud biru to'rt chiziq ya'ni buni hali chiziqlarni o'tganda ko'ramiz sariq sidirg'i chiziq mana bu belgi mana shu sariq chiziq oxirigacha ta'sir qiladi uyog'iga kuchini yo'qotadi to'xtab turish mumkin emas uzuq uzuq sariq chiziq uni yerdagi soyasi bu belgidan keyin e, mana shu chiziqni oxirigacha ta'sir qiladi va undan keyin yana to'xtab turish mumkin mana belgilarni ta'sir doirasini chiziqlar orqali ham aniqlash mumkin faqat shu ikkitasini boshqasiniki yo'q tushunarli Xo'p, uchu o'n uchu yigirma yetti uchu belgilari yo'lning qaysi tomonida o'rnatilgan bo'lsa ularning ta'siri faqat o'sha tomonga amal qiladi ya'ni mana mana shu 5 ta belgi ko'chani qaysi tarafiga qo'ysa, o'sha yoqqa ishlaydi narigi tarafiga ishlamaydi mana hozir men piyoda bo'lsam mana man. man. bu tunneldan mana bu tarafdan olmayman, lekin narigi tarfiga o'tib o'tib ketaveraman nimaga chunki bu belgi shu tarafga ta'sir qiladi narigi tarafga ta'sir qilmaydi mana bu yerda qarang to'xtash mumkin emas mana bu yerda to'xtash mumkin emas hundoq ko'chani nari tarafiga aylantirib kelib bu qo'yib qo'yaman yoki shuni olib kelib qo'yib qo'yaman bo'ldi bu belgi faqat shu tarafga ta'sir qiladi u yoq tarafga ta'sir qilmaydi tushunarli shu ma'noni mana xudo xohlasa bugungi eng qiziq mavzularimizdan bittasini ham tugatdik e'tiboringiz uchun rahmat hammaga omad ko'p gapirdim juda ko'p gapirdim eshitganinglar uchun sabr qilganinglar uchun rahmat yo'lda ehtiyot bo'lasizlar o'zinglarni va o'zgalarni hayotini asranglar deyman hammaga rahmat ko'rishguncha xudo xohlasa buni ham tez orada testini chiqarishga harakat qilaman hammaga rahmat